To'g'rimi aytganlar? Ey, dunyoni oxiri yo'q, u ketaveradi, u hech qachon peshonaga yozilgandan ziyod bo'lmadi. Shoshilib qayerga ketasan? Ketasan, shoshilib. Maqsadlar noto'g'rida. Shuning uchun odamlarda hech ham hisob kitob to'g'ri chiqmayapti. Juda ko'pchiligi chiqmayapti, chunki maqsad noto'g'rida.